Azamat, bu topgan ishingga oyog'im tortmayapti, jo'ra. Usta bobo, bir ishga oyog'ingiz tortmaydi, bir ishga ko'nglingiz tortmaydi, ha? Tortayaraman hozir shu gapingga. Qani? Bu yoqqa, bu yoqqa. Ustalar, mana shu obyektni bitirishimiz kerak. O'tgan safargi ustalar qilolmay chala tashlab qochib ketdi-da. Oldingi safar chala tashlab ketgan joyimiz emasmi bu? Xabarim yo'q lekin usta bobo. Nima? Yo, noinsof ustalar ko'payib ketganda. Ishni birinchi nimadan boshlaysizlar? Ishni birinchi shu obeddan boshlaymiz. Endi soat 9 bo'ldi-ku. Biza sahar 4 ga turganmiz, 9 biza uchun obedda. Usta bobo, o'zi shpaklovka qilishni bilasizmi? Jo'ra, nima deganingiz bu? Doktorlar aytadi, shu tug'ilgan paytim borku, o'yinchoq o'ynamaganman. Bir qo'limga mana shu kashini bakalashgasi, ikkinchi qo'limga shpatel bo'lgan. Ya gap yo'q lekin usta darg'alar ekansiz-da. Azamat, bu loy o'zi shu devorlikimi nima o'xshamayapti? Usta bobolar hormanglar, ish bo'lyaptimi? Ha, ishlayapmiz. Bu loyni kim qildi? Azamat. U Azamat loy qilishni biladimi o'zi? Ha, staji katta buni. Loy qilsa ham shu qottirib qo'yadi. Haqiqatan ham lekin loyni qottirib qo'yibdi. Yo'q. Ha, mana. Qanaqa loy qilding Azamat? Rodban bilan yasayman deb albastir bilan yasab qo'yma usta bobo, qotib qolibdi-da. Endi qayerga yuramiz loyni? Loyda endi jo'ra.